Assalomu alaykum. Menga motivatsiya yetishmaydi. Nima qilish mumkin? Mashinani kim haydaydi? Shofyor haydaydi. Nima bilan haydaydi? Rul, tormoz, gaz bilan haydaydi. A sizni rulingiz o'zingizda bo'lmasa, menga berib, zimsa motivatsiya bering. Men rulni boshqarib bering. Anoga berib, bo motivatsiya bering. Men gazni bosib bering. U anoga telefon qilib, mani tormozim bosilib qopti. Tormozimni to'g'rilab ber. Deyish to'g'rimi? O'ylab ko'ring. Tormozingizni birov ishlatib yuborsa, gazni birov bosib bersa, rulingizni birov burib bersa. Ya'ni inson faqat o'ziga o'zi motivatsiya bera oladi. Ammo o'sha motivatsiyaga sababchi yo psixolog yoki kitob yoki o'shanaqa kuchli odamlar yoki oldiga qo'ygan maqsadi yoki qarorlari yoki orzusi bo'lishi mumkin. Sizda orzu bo'lmasa qanaqa qilib men sizni o'rningizga orzu qilaman? Sizda maqsad bo'lmasa qanaqa qilib sizni o'rningizga maqsad qo'yib beraman? Ya'ni motivatsiya qachon paydo bo'ladi? Qachonki sizda orzu maqsadga aylangan bo'lsa. A maqsadingiz katta vaqt katta bo'lsa-yu, a unga sizda resurs yetmasa, siz ana nima deydi, shar faqat yorilganda yorilib qolasiz-da. Kuchingiz yetadigan, ilmingiz yetadigan, resursingiz yetadigan maqsad qo'yishingiz kerak. Mana mana shuni otini o'ziga ishonish deylar. Ya'ni qo'ygan maqsadingizga ishona olasiz. Haqiqatan xotirangiz yetadi, kuchingiz yetadi, haqiqatan o'sha aytgan narsa bor hayotda. Lekin yo'q narsani maqsad qilib qo'yib, keyin motivatsiyani anida qidirib bo'lmaydi. Qachon sizda nimani qilayotganingizda maza qilib qilsangizda, o'sha qilayotgan ishingizga kuch topolsangiz, ana shu yerda motivatsiya keladi. Men sportsmen, boksyor bo'ling desam, siz kalta kiyishni yaxshi ko'rmasangiz. Boksyor degani kalta kiyib ko'radi. Tadbirkor degani bankrotlikdan pulni yo'qotib qo'yishdan qo'rqmaydi. Dalaga ekin ekkan odam karamlari bir sotilmasligidan qo'rqmaydi, keyingi yil yana ko'radi. Qanaqa qilib sizga motivatsiya beraman? Motivatsiya degani qo'rqmaslik degan. Qo'rqmasligingiz kerak. Qachon qo'rqmaysiz? Qachonki kuchingiz yetgan ishni oldingizga maqsad qo'ysangiz. O'ylaymanki, mana shu gapim sizga motivatsiya bo'ldi. Rahmat.